Puli yetmayapti. Iya. Adajon kartaga kamroq pul tashlagan bo'ladi deyman a? Yo'q, hozir adamga telefon qilib tashlab Voy. beradilar. Ha, qiling, qiling, qiling. Alo, adajon. Menga berib turing. Assalomu alaykum, adajon. Uyalmaysizmi? Shundoq qizni dunyoga kelishiga sababchi bo'lib, uni oq yuvib, oq tarab tarbiya berib, begona qo'lga topshirayotganingiz yetmaganidek, yana kuyovga sarpa qilib berishga uyalmaysizmi? Menga unaqa tarbiya berishmagan. Qizingizni o'zini berayotganingiz katta baxt. Shuni o'zi yetadi. Bergan tarbiyangiz uchun rahmat sizga. Hey. Mana qanaqa erkak deb o'yladingiz? Mana hamma kiyimlarni oling-da, otajoningizga olib borib bering. Bu meni minnatdorchiligim.